Bola bo'lasizlar, Pennywise Johnson dogmas, Pennywise John. Nega Pennywise eshikni mumkin? Chunki Pennywise John qo'shga sabab bo'ldim, shu ishga kirdim. Lekin bu Sen ne gapirıyorsun lekin Zilona? Qo'yganman. Krem yuzim bilan yotaman. Uni kompyuterda mingta golim bosib olgan. Kompyuter iPhone o'tiradi. Короче, endi biz nima ketdik. O'sha urg'ani Minecraftga kiramiz endi. Chiqaveramiz undan. Bu yaxshi ur kreativda ekanim-ku, kreativda nima qila olay, kreativda ekanim. Hozir video ana endi ur bilan urgan PvPga kiramiz. Bosh chiqaramiz undan ham bitta video montaj qilish kerak, o'sha montaj qilamiz. Yomg'ir yog'ib qolibdi. Qani montaj. Ha, yana bitta narsa, qishlog'imda mer yo'q, mer yo'qligi uchun merman ham Pennywise man ham merman. Qishloqlar lekin menga bo'ysunmaydi, golemlar ham. Qaranglar, bitta narsa bor. Shuncha narsani nima qilasiz? Pushka nima qilasiz? Короче, bitta narsa oldim, yomg'ir yog'masligi uchun. Bu nezaretli, bu вообще ko'p ishlaganman, hozir pulim qolmadi ko'p ishlaganimdan. 3 stak 3 stak nima ketdi? 3 stak pul emas. 3 stak izmurud, 3 stak olmos. Bu Padishga o'qib ketmaydimi dedilar. O'qib ketmaydi. Yo-moyo, nima qilyapsan? Shu atrofda ikkalang yo'qolib o'tiring. Bir-birlaringni nima qilyapsanlar? Bir-biring yo'qolib. Yo'qolib o'tiring. Yo'qolib o'tiring, polizim bor. Lekin meni polizim mana shu. Qani bir sakrab olaylik. Nima pishmagan lekin. Kim bular endi bo'lmayapti. Mana buni okala qo'lim ishlamayotgani bug bo'lyapti. Mod o'rnatganimdan keyin qurol modini o'rnatganimdan keyin bug bo'lish boshlagan. Men olaveraman, qishloqlar o'zi qilaveradi. Ketdim endi men ularni kartofel. Vau, yo'q, sen bolakay yomon bir qo'shnisan. Merab aka, siz aytmang. Yo'q, nimaga urishadi? Nima urishadi? Menga endi tush bu yerdan. Qani? Men tushaman. Birga tushamiz. Taki mana bitta Pepsi oldim. Ichib bo'lmayaptimi? Ya, qornim to'q ekan. Buni otaverash yo'qmi, bilmayman. O'zim bilan mana bu va mana buni olib beraman. Shahnoz bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Nima mana nima deb aytdi. Karanligini. Keyin yana bittasi bor edi. Keyin mana bu. Bildirmadim uni dedi. Amir ekan. Yo'q, qol. Hozir men seni adamingni beraman. Yo'qol dedim, yo'qolish kerak edi. Hammaga maroqli tun, men yaralayman. Men qo'yolmasam endi nima qilyapman? Вообще o'tyapti. Bedroom chavada o'ynasam bo'ladigan. Kompyuterim bor-u, telefonim bor-u, kompyuterim yo'q. Qo'zg'olon turib video olsam bo'lar ekan. Tez bo'l. Hammaga maroqli tun bor. Soat ko'raylik kompyuterda. Ё-моё, soat 12 bo'lib ketibdi. Kecha uxlayapman. Menga yoqmayapti. Nima qilyapsan bu uyda? Uyim yo'qda. Qaytib ko'rmay unaqa mana qilib ber. Yo'q, qoch o'tdan. Men o'ynashmagin arbob bilan. Arbob ya bir nima qilardim? Ko'rganman men sindirardim, parcha-parcha qilaverdim. Yo'q, qo'rqmaysiz. Bo'limga aytaveraman. Yolamangga ham, o'zingga ham deya biladi. Men sizlarni yaratgan. Bo'ldi endi o'taman. Uxla, uxla, uxla. Yolimga beraman dedim. Yaxshi bo'lar. O'lib ketib, qo'rqib ketibman. Senlarga ham, go'limga ham seni. Aqrlamayapti, g'alaba. Va, buyoq kendisi. Maydacha buyoqqa kel. Buyoqqa kel. Ota. Animatsiyasi endi bo'ladi. O'zgarib tur. Ya bir qayerga ketaversan? Bizlarni nimada qirilib ketmagan. Ikkisi o'nday. Yo'qmayapti-da, go'limingga. Endi bozorga olibdim sani. To'xta, to'xta, to'xta. Voy sen o'nday. Voy seni sho'xchiqarig'ini buyoqqa kel. Qayta tushib ketding. Buyoqqa kel. Hozir kreativda bo'lsam edi. To'xta, to'xta. Istasang ko'rsat. Buni ichini to'ldirib tashlama, video olaman albatta. Ey, Shomilga, короче. Televizor qo'yasan. Ey shaqqa. Ey. Ana qishlog'ini. Короче, qishlog'ini ishi bu hozir buyoq. Sen. Qani buyoqqa. Mana bu zomilarni yopib qo'yish kerak. Xohlagan zombi ham kelaveradi. Kelaveradi. Bu yoqqa nima olib chiqsam, bila, o'zim ham bilaman. Diaritdan nima edi? Diaritdan bo'lgan narsa yeyishim mumkin. Buyoqqa go'lim jimim. Mana bu yerni ham yopib qo'yish kerak bu. Tinchlik so'zidan ham cho'chiysizlar. Lekin tinchlik bo'ladi. Sulh tuziladi. Do'stlik g'alaba qiladi. Pokiston bilan do'stlik. Mermaman, agar bu videoni ikkinchi qismini chiqishini xohlasanglar, like va obuna bo'linglar. Ikkinchi qism 100 ta 50 ta likedan keyin chiqadi. Sog' bo'linglar, bola. Sizlar bilan Pennywise John bo'ldi. Bu modlarni qayerdan yuklab olaman desanglar bo'ladi. Bu modlarni men Telegram kanalimga tushmayman. Bu ilovadan o'rnatish mumkin. Men uni o'rnatib olganman. Qachonlar bilaman ham o'rnatib bilaman. Agar sizlar o'rnatishni xohlasanglar, o'rnatish videosini qilishni xohlasanglar, 3 ta modda. O'shani bunga 300 ta like qilinglar. Sizlar bilan Pennywise bo'linglar. Sog' bo'linglar.